going down like. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Sam. Do'stlar, bizni hozir qanaqadir joyga olib kelishgan. Bu yerdagi menga odamlar yoqmayapti. Hamma bir xil kiyimda va qanaqadir 3 ta niqobli askar turibdi. Menimcha ular askar, qurol ham niqob. Do'stlar, bunisi biz nima kiyganimizni bu yerga bildirib qo'yaman. Bu yerda qanaqadir o'yin bo'lar ekan. 6 kun davomida 6 xil o'yinlar. Mayli, qanday o'yin ekan, bu juda qiziq. Odam hayoti tikilar ekan. Menimcha arzimaydi-yu qatnashimga yoki qatnashaymi. Mayli, bo'pti, sizlar esa videoga like, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Diqqat, birinchi o'yin boshlanyapti. Hamma bir joyga to'plansin. To'planar ekanmiz, ketdik. Ana chiqishga tayyor bo'lib turibdi. Do'stlar, biz oldik, xo'sh. Do'stlar, endi rasmga tushar ekanmiz, xo'sh. U mana kulish kerak ekan, kulamiz. Bo'ldi, ketdik bu yerdan. Ketdik kerak ekan, xo'sh, tepaga o'yinlar boshlanyapti, yugurdik. Xo'sh, bu do'stlar, birinchi o'yin boshlanib ketdi, yugurishimiz kerak. To'xta. Ketdik. Yugurdik. Anladik. Birinchi o'yin tugadi. Endi esa ikkinchi o'yinga. Do'stlar, biz bu yerda o'zimizga jamoadosh tanlashimiz kerak ekan. 5 kishilik jamoa bo'lishimiz kerak. Kimni tanlasam ekan? Kimlarni? Xo'sh, kimlarni? Ey, yaxshi qiz, men bilan jamoa bo'lasizmi? Ha, mayli. Hop, mayli bo'pti, jamoa bo'ldik. Xo'sh, yana kimlar? Mayli bo'p. Salom, yo'q. Salom, men bilan jamoadosh bo'lasizlarmi? Kakras, biz 3 kishimiz. Bizga yana 2 kishi kerak. Kakras, men va bitta qiz bor. Biz 2 tamiz, mana o'sha qiz. 5 ta bo'ldik. Yaxshi, bo'ldi, zo'r. Bo'pti, jamoa bo'ldik. Do'stlar, endi o'yin boshlanadi. Xo'sh, davay boshlansa-chi. Do'stlar, bizda o'yin boshlanyapti. Ana tayyormiz, xo'sh. Ana boshlanyapti. Ketdik. Yaxshi keldik. Xo'sh, mana. Mana shularni olamiz. O'girildimi? Muvaffaqiyatli. O'girilibdi. Ketdik. Qani, olg'a. Do'stlar, ikkinchi va birinchi o'yinlarni amallab tugatdik, lekin uchinchi o'yinni nima qilamiz? Sizlar videoga like, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. O'shandagina men tirik qolaman. Nechta odamlar o'lib ketdi. Men ham o'lib ketishni istamayman. Jonimni qaranglar, juda ham oz. Chunki juda charchadim va qonim ham och. Bo'lmasa uchinchi o'yinga vaqt bor ekan hali. Bo'lmasa uchinchi o'yin vaqtida ko'rishamiz. Kamerani o'chirib turaman. Yiqilasanlar. Rahmat janoblar, ovqat uchun. Do'stlar, 2 tagina non va suv berishdi. Endi mayli to'ysak bo'ldi. O'tirib olay kravatimga. Uchinchi o'yinga keyin ham yetsa kerak. Ozgina. Ichdim, mayli qolganini keyin icharman. Xo'sh, bo'lmasa uchinchi o'yinga ketdik. Xo'sh. Mana o'sha chiqib ketishyapti. Uchinchi o'yinga tartib bilan chiqishyapti. Ovqatlanib bo'lganlar, ovqat yeyib kelmaganlar. Yiqilib tushdim. Jonim juda ekan. Mayli. Xo'sh. Mana. Bizdan boshqa hamma shu yerda ekan. Mayli, bu o'yin boshlanyapti. Chiqib olar ekanmiz. Uchinchi o'yinning nomi Bingo. Uchinchi o'yinning nomi Bingo ekan. O'ynaganmisiz? Afsus, ha, mayli. Boshlandi. Aylanamiz, ketdik. 3 raqam tushdi. Ketdik xonalarga. Xonaga. Xo'jalar ham kirish kerak. Keldilarmi? Xo'jalarni
Tashlashyapti, yo'q. O chiqamiz. Boshqa yillar ham chiqibdi. Chiqib bo'ldingizmi? Ha. Bo'ldi. Boshlandi. Nima raqam tushirgan? Qaysi raqam tushirgan? Qaysi raqam? 5. O 5 tushdi. 5. Xonaga. Ozgina ketish kerak. O 5 ta bo'ldik. Ye? Naruto? Bu anime bo'lib ketyapti. Mayli. Qo'jalar qani qoch. O'lib ketyapti qo'jalar. Yo'q. Odamlar o'lib ketyapti. Mayli. 3-chi. Ketdik yana bitti. Chiqamiz. Endi chiqishyapti. Boshlandi. Yuguramiz. Nima raqam tushirgan? 2 raqam. Haqqi. Ketdik. Bitta odam kirsa yana bitta odam. Do'stlar, mana bir kishi kirdi, hozirgina kirdi. Bu endi o'lib ketardim. Qo'yganlar o'lib ketyapti. Qo'yganlar ham xona qidirishyapti. Bo'ldi, mana shu yerda turamiz. Ismingiz nima? Mani ismim Sam. Sen tanishganimdan xursandman. Meniki Jorji. Jorji? Yaxshi. Tanishganimdan xursandman. Menimcha tugadi o'yin. Bo'pti, chiqamiz, ketdik. Mayli, bo'pti, ketdik. Shu o'yin tugabdi. Tirik qo'yganlar ham kam. Mayli, ketdik. 4-o'yinga. Do'stlar, 4-o'yinga ham yetib keldik. Hozir 2 ta komandaga bo'linar ekanmiz. 2 talik komanda. Xo'sh, ana u yerda knopkani bosib sharlar olishyapti. Nima ekan bu o'yin? Xo'sh, men ham bosaman. 2 ta chiqardi, bitta chiqarish kerak edi. Bu sizga bo'lsa kerak. Mayli, mang oling. Qo'yib qo'yamiz kerak. Mayli. Bu qizil sharcha nima ekan? Bunda yozilibdi Trail K. Salom janob, o'yinni tushuntirib bering. Bu qizil rang nima degani? Ular 2 ta komandaga bo'linasiz va 2 ta komanda bo'lasiz va ko'k kiyimdagilar kalitlarni, ya'ni eshiklardan bekirib ochib qochib yurishadi. Sizlar esa ularni o'ldirasiz. Nima, biz ularni o'ldiramiz? Ha, mayli. Bo'pti, men shu yerdan narsalarni olaymi? Ha. Kiyimdagilarga umid qilib boqmayapti cho'ta. Ha, mayli. Do'stlar, mana biz xonaga kirdik. Endi kiyimdagilarni topish kerak. Ketdik. Biz ularni birini o'ldirishimiz kerak. O'shandagina o'yindan o'ta olamiz. Ana, yaramas. Tepaga qarab turibdi. Yaramas. Men odam o'ldirmadim. Va bo'lishim kerak. Ketdik, bo'pti, o'yinni qo'ying muhimi. Men ularni o'ldirmasam, ular meni o'ldirardi. Ish qayerda edi? Topdim. Nihoyat. O'chamiz. Nihoyat 5-chi o'yin. 게임을 시작합니다. 누구십니까? 꼬마입니다. Mayli, o'zim boshlayman. Xo'sh, qani, ketdik. 꼬마야, 뒤로 돌아라. 꼬마야, 땅을 짚어라. 꼬마야, 한 발 들어라. 꼬마야, 잘 가거라. 꼬마야, 뒤로 돌아라. 꼬마야, 땅을 짚어라. 꼬마야. Amallab o'tdim. Hey, bezbiyalar, bu yerga o'tinglar. Bu yerda turmang. O'lasiz, vaqt kam. Qaranglar vaqtni. 4 minut qolibdi. Shunda men 1 minutda o'tdimmi? Oh my god. Voy, mayli, bo'lmasa 5-chi o'yinga olg'a. Bizda 6-chi o'yin va biz 5 kishi qoldik.
Endi tepaga chiqish yo'qmi? Yo'q, bulardan qanday o'tamiz? Ha, mayli, ketdik. Bo'lmasa birinchi nimasida raundida o'ynashimiz kerak. Ketdik bo'lmasa. Hey, bezmiyalar, bu yerga keling. Kimni itarib yuboramiz? Kimni itarib yuborsam ekan? Ana qiz burchakda turibdi. Voy, yaxshi qiz. Bo'ldi. O'yindan o'tdik. Knopkani bos. Biz o'tdik. Ketdik. Voy, bezmiyalar, bu yerga o'ting. Do'stlar, endi kimni chiqarib yuborsak ekan? Qizchani aytmayapman-u, mayli. Xo'sh, qizchani qizlarning albatta. Yo'q. Ana u yigit qani? U pastga tushib ketdi. Unaqada o'tdik. Ketdik bu yerdan. Xo'sh, u nimagadir o'zini qurbon qilibdi. Ha, mayli. Voy, bezmiyalar, o'tinglar, sakravermang. Do'stlar, endi kimni chiqaramiz? Kimni? Ana u qizcha. Do'stlar, qizchani qaytarib qoldim. O'yin haqqoniy bo'lishi uchun. Kimni itaramiz? Ana u bolani itaraymi ekan? Qizmi yo bolanimi? Menimcha bolani itargan. O'g'ayni ana qizni itarib yuboramizmi? Nima deysan-a? Yaxshi g'oya. Albatta seni ham. Xayr. Qizcha, biz yutdik. Men yutdik deb o'ylagandim, lekin afsuski bir kishi yutish kerak ekan. Qizchani itarib yuboraman. Boshqa choram yo'q. Yoki u meni yutadi, yoki men uni yutaman. Nima qilsam ekan? Chig'lamasligim kerak. Qizchani qaranglar. Men seni o'ldiraman. Mendan xafa bo'lma. Xayr. Rasmiy yutdim, lekin afsuski. Mayli. Do'stlar, men bu o'yinda men yutdim. 45 milliard zumradlar esa menga qoldi. Lekin shuncha odam o'lib ketdi. Afsus. Bunaqa o'yinlarda boshqa qatnashmayman. Sizlarga ham tavsiya bermayman. Sizlar esa videoga like va kanalga obuna bo'ling. Obuna bo'lmaganlar